alaykum, siz Texnologik va Gardismon kanalidasiz. Bugungi test ishtirokchilari Redmi Note 8 smartfoni va Samsung A60 smartfoni. Samsung A60 smartfoni aynan SNG davlatlarida uchun chiqmagan smartfon, bu Osiyo davlatlarida keng tarqalgan smartfon. Ko'ramiz, ushbu ikkita smartfonni bugun speed testimiz ishtirok etishadi. Ko'ramiz, kim birinchi bo'lar ekan. Hozir esa texnik ko'rsatkichlar bilan tanishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsiz, Redmi Note smartfoni birinchi bo'lib o'z ishini boshladi. Va Samsung A60 smartfoni uzoq vaqt mana endi yoqildi. Lekin yoqilgandan keyin ham aynan ishi faoliyatini boshlab olish uchun bir necha soniya vaqt kerak bo'ldi. Demak, ikkita smartfonimiz o'rtasida hech qanaqa o'yinlar yoki ilovalar ochilmagan, kerasi ham bo'm-bo'sh. Demak, soatga kiramiz. Sekundomer va boshlaymiz. Play Market. Samsung A60. Share it. Ko'ramiz, kim birinchi bo'lar ekan? Oddiy ilova. Lekin nimagadir uzoq o'ylashdi. Redmi Note smartfoni birinchi bo'ldi YouTube. Samsung A60 smartfoni ko'rib turibsizlar, birinchi bo'lib ish ochishda ochmadi-yu, lekin ishni birinchi bo'lib boshladi. Endi esa Into the Desert degan og'ir o'yinlardan bittasi. Ko'ramiz, kim birinchi bo'lib buni ochishmas, balki ishga tushirishdir. Ko'rdinglar, Redmi'ning hozirgina Game Turbo degan aynan ilovasi o'yinlar uchun moslashgan. Mana Samsung A60 smartfoni ko'rdinglar zagruzkasini va u birinchi bo'lib o'z ish faoliyatini tugatdi. Endi esa oddiygina ilova, zametki Google Keep Redmi Note smartfonda birinchi bo'ldi. Google Chrome Redmi Note smartfoni birinchi bo'ldi. Redmi Note smartfoni nisbatan yengil o'yinlarni juda tez ochadi. Yengil ilovalarni. Telegramda ham bir necha millisekundga menimcha Redmi Note smartfon tezlashdi. Instagram. Lekin Instagramda mana Samsung A60 smartfoni birinchi bo'lib ochdi. Gmail. Gmailda Samsung A60 smartfoni birinchi bo'ldi. PUBG Mobile og'ir o'yinlardan bittasi. Ko'rib turibsizlar, o'sha Game Turbo ilovasi ishga tushdi. Ko'ramiz, kim birinchi bo'lar ekan. Aynan yengil ilovalarda Redmi Note o'zini yaxshi ko'rsatdi. Og'ir ilovalarda esa Samsung A60 mana PUBG ni ham hozir menimcha birinchi bo'lib boshlaydi. Hozir obnovleniyani tekshiryapti. Mana ko'rdinglar. Samsung A60 smartfoni birinchi bo'lib mana musiqa yangilashni boshladi. Va mana ko'rib turibsizlar. Ko'rdinglar mana isboti. Samsung A60 smartfoni birinchi bo'lib Babir PUBG Mobile o'yinini ham ishga tushira oldi. Keyingisi Waze. Bir necha millisekundga Samsung A60 smartfoni oshib ketdi. Kalkulyator. Kalkulyatorda ko'rdinglar, Redmi Note 8 smartfoni juda chaqmoqdek tezlikda ochdi. Bunga gap yo'q. Badland. Ko'ramiz, kim birinchi bo'lar ekan. Ko'rdinglar, Samsung A60 smartfoni yana o'yinlarni tez ochishga moyilligi borligini ko'rsatdi. Sniper 3D. O'sha aytganimiz Game Turbo. Samsung A60 smartfoni yana kuchliligini isbotladi. Chunki unda juda yaxshi kuchli protsessor o'rnatilgan. Ko'ramiz, kamera Samsung A60 bir necha soniyaga oshib ketdi. Galereya почти bir xil. Demak,
Google Translate. Menimcha Samsung A60 bir necha millisekundga tezroq bo'ldi, bir xil desak ham bo'ladi, lekin Call of Duty og'ir o'yinlardan bittasi. Ko'ramiz kim birinchi bo'lib boshlayotgan. Yana mana Samsung A60 ko'rib turibsizlar, sekin oldinga qarab ketyapti, orqasidan Redmi Note 7 olmoqchi, lekin Samsung A60 baribir protsessori kuchliligini ko'rsatib qo'ymoqchi menimcha. Ko'ramiz, haqiqatdan ham protsessordami gap yoki ko'rdik Samsung A60 smartfoni yana birinchilardan bo'lib ochdi. Mana Redmi Note ham orqasidan bir necha soniyaga kech qolib bo'lsa ham yetib oldi. Endi esa AnTuTu'ni ko'ramiz. AnTuTu'da pashti bir xil, sal bir necha millisekundga Redmi Samsung A60 smartfoni birinchi bo'lib ochdi. Ko'rdinglar, 228 000 ball yig'ib turibdi ushbu smartfon. Redmi Note esa 166 000 ball yig'ib turibdi. Asosiy sabab ushbu smartfonda Samsung A60 smartfonida Snapdragon 675 o'rnatilgan, Redmi Note smartfonida esa Snapdragon 665. Adreno 610, Adreno 612. Albatta, asosiy maqsad texnik ko'rsatkichlari va hayotda qanaqa ishlashini ko'rsatib bermoqchi edik. Ko'rdinglar, hayotda va texnik ko'rsatkichlariga qarab turib, ikkalasi qanaqa ishlashini. Aynan Samsung A60 smartfoni haqida ozgina gapirmoqchi edim. Ushbu smartfon Samsung S10 seriyasidagi smartfonlari kabi oldida displeyda mana bunday oldi kamerasi joylashtirilgan va juda qulay va juda ixcham smartfonlardan bittasi. Ham qalinligi, ham akkumulyator 3500 milliamper soat akkumulyatorga ega. Ushbu akkumulyator bilan smartfon bir kun bemalol yashaydi. Oldida face unlock, ya'ni yuzni skaner qilish bilan blokdan chiqarish va orqasida barmoq izi skaneri ham joylashgan. Barmoq izi skaneri to'g'ri Redmi, Xiaomi smartfonlariga o'xshagan juda tez emas, lekin ishlatsa bo'ladi. Bir minus tomoni unda 3.5 mm mini jack yo'q. Va yana bitta antika xususiyati shundaki, ushbu smartfon haqida ham obzor qilganmiz. Agar qiziqsangiz, albatta kanalimizda videosi bor. Dinamika yo'q. Redmi Note'da mana dinamika tepa qismida bo'lsa, bunda dinamika yo'q. Aynan display o'zi, aynan qo'ng'iroqlarni gaplashish dinamik rolini o'ynaydigan smartfon. Umuman olganda ushbu bugungi testimiz natijalarini e'lon qilmasam ham bo'ladi. O'zingizlar ko'rdinglar, eng ko'p ham ilovalarda ham, o'yinlarda ham asosan kim lider bo'lganini. Bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar shu ko'rinishdagi videolar yoqayotgan bo'lsa, albatta like va kommentlarda o'z izhorlaringizni va fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Hayotgancha Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.